So'nggi kunlarda Fransiyaning O'zbekistondagi elchixonasi atrofida xavfsizlik choralari kuchaytirilgani xabar qilinmoqda. Odamlar elchixona binosi qarshisida noodatiy ravishda patrul mashinalarining ko'payganini payqaganlar. Xalqaro maydonda Fransiya nomi bilan bog'liq sodir bo'layotgan voqealar ortidan rasmiy Parij bir qancha mamlakatlardagi o'z elchixonalari xavfsizligini kuchaytirishga tushgan. Bir vaqtning o'zida Fransiyaning turli davlatlardagi elchixonalari oldida norozilik namoyishlari bo'lib o'tgan. Hatto Saudiya Arabistonidagi Fransiya bosh konsulligi qo'riqchisiga pichoq bilan hujum qilingan. Rossiyadagi Fransiya elchixonasi rasmiy Moskvadan mamlakatdagi barcha fransuz diplomatik muassasalari himoyasini kuchaytirishni so'ragan. O'zbekistonda vaziyat qanday? Haqiqatan Toshkentdagi fransuz elchixonasi himoyasi kuchaytirilganmi? Agar shunday bo'lsa, fransuz diplomatlari aynan nimadan xavotirga tushmoqdalar? Ortimda turgan bino Fransiya elchixonasi. Suratlarda ko'rib turganingizdek, bino atrofi hozirda temir to'siqlar bilan o'rab olingan. Bundan 2 kun avvalgi tasvirlarda bu to'siqlar ko'rinmaydi. Elchixonani qo'riqlayotgan xavfsizlik xizmati xodimlarining so'zlariga ko'ra, to'siqlar shu kunlarda o'rnatilgan. Ular hozircha elchixona oldida biror noxush holat kuzatilmagani yoki atrofga aksil fransuz materiallar tashlab ketilmaganini aytmoqdalar. Elchixona xavfsizlik xizmati rahbari esa menga muassasa hududida kuchaytirilgan xavfsizlik tartibi o'rnatilganini tasdiqladi. Ammo buning sabablarini fransuz diplomatik missiyasi rahbarlari hozircha izohlamaslikni ma'qul ko'rayotganligini bildirdi. Afsuski, to'siqlarni yaqindan tasvirga olishga ruxsat berilmadi, ammo ushbu suratlarda bino xavfsizligi qanchalik kuchaytirilganini yaqqol ko'rish mumkin. Ayni vaqtda ijtimoiy tarmoqda o'zbekistonliklarning Fransiya elchixonasi qarshisida namoyish o'tkazishga chaqiriqlari deyarli ko'zga tashlanmaydi. Shunday manzarada Toshkentdagi fransuz elchixonasi xavfsizligi nega kuchaytirildi? O'zbekiston va fransuz rasmiylari elchixonaga nisbatan real xavf ehtimolini ko'rmoqdalarmi degan savollar javobsiz qolmoqda. Ammo so'nggi hafta davomida guvoh bo'lganimizdek, Pokiston, Livan, Falastin kabi hududlarda minglab namoyishchilar Fransiyaga qarshi shiorlar bilan mamlakat elchixonalari binolarini o'rab olishga harakat qilganlar, politsiya bilan to'qnashganlar. Qo'shni Qirg'izistonning O'zbekiston bilan chegaradosh Osh viloyatidagi masjidlardan biri bo'sag'asiga Fransiya prezidenti Emmanuel Macronning haqoratli so'zlar tushirilgan surati yopishtirib ketilgan. Jalolobod shahrida esa 20 chog'li inson tinch norozilik namoyishida ishtirok etgan. Kuzatuvchilar tomonidan O'zbekistonda Fransiyaga qarshi bunday ommaviy namoyishlarning yuz berishi ehtimoli past hisoblanadi. Ammo yaqin tarixda O'zbekistondagi boshqa davlat elchixonalariga hujumlar kuzatilgan. Masalan, 2015-yilda esa noma'lum shaxs AQSh elchixonasi hovlisiga yondiruvchi moslama otgan edi. Real xavf darajasi past hisoblanayotgan bo'lsa-da, aksar faollar o'zbekistonliklar orasida ham mutaassiblik kayfiyati avj olayotganidan xavotir bildirmoqdalar. Tarmoqda Fransiya prezidenti Emmanuel Macron suratini tahqirlayotgan o'zbekistonliklar postlari hanuz ko'zga tashlanmoqda. Jamiyatning ayrim faol vakillarining fikricha, o'zbekistonliklarning ayni masala yuzasidan Yaqin Sharqdagi jumbushga tushgan olomon harakatlaridan o'rnak olishi xavotirli hol.